butun dunyoga mashhur qilish uchun ikki yo'l bor. Biri san'at yo'li, ikkinchisi sport. San'at yo'lida o'z san'ati bilan, qo'shiqlari bilan yurtimizni dunyoga tanitayotgan yana bir iste'dod sohibasini bugun studiyamizga chorladik. Bu o'zimizning gap loyihasi. Assalomu alaykum. Studiyamiz mehmoni esa O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, Baynal Xalq xalqaro festivali Gran-Pri sohibasi, iste'dodli xonanda Yulduz xonim Turdiyeva. Yulduz xon, xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush ko'rdik. Rahmat. Avvalambor taklif uchun katta rahmat, lekin bu taklif juda ham uzoq davom etdi. Davom etdi. Lekin bugunga nasib qilibdi, shunaqa Ramazon kunlarida. Bundan juda ham xursandman. Katta rahmat. Albatta bu ko'rsatuvni juda ham ko'p kuzatganman. Endi siz ya'ni olib borgan bu ko'rsatuvlarda ozgina bizda hayajon bo'ladi, shuning uchun o'ylab keldim. O'ylaganingizni bildim, chunki taklif qilganimiz dekabr oydamikan? Shunaqa dekabr oyida. Yulduz xonni biz Buxoro va Samarqandni to'ylardan chiqarib ola olmadik u paytda. Gapirmang. Keyin endi mana sekin to'ylar kamaydi shekilli deganimizda safar butun Yevropa bo'ylab, Yevropaning 3 ta mamlakati bo'ylab san'atimizni yana bir bora ularga tanitib keldingiz. Shuning uchun sizga rahmat deyishdan boshqa choramiz yo'q. Boringizga shukr deyishdan boshqa choramiz yo'q. Chunki xursand bo'ldim o'zim ko'rib, o'sha sahnadan turib fransuzlarni olqishlari, portugallarni ali sevinchlari, ular sizni shu o'rlardan turib qarsa chalganda ishoning, xuddi o'sha sahnada o'zi mashhurlaytgandek xursand bo'ldim. Siz uchun ham, san'atimiz uchun ham. Rahmat. Bu Yevropa bo'ylab konsert dasturlari, adashmasam, 7 yildan oshdi, chunki o'sha fransuz musiqashunos Suda Benkiya bilan necha yildan beri ishlaymiz. U bizni san'atimizga umuman o'sha maqom san'atiga bo'lgan e'tibori juda ham katta. Har 3 oyda O'zbekistonga tashrif buyuradi. Har 3 oyda O'zbekistonda bo'lib o'tadigan maqom festivali bo'ladimi, Shahrisabzda, Samarqandda hech qaysini qoldirmaydi. Qoyil. Shunga qoyil. Sudoba qo'ng'iroq qiladi. Men O'zbekiston ketyapman, sog'indim deydi-da. Aytam, biz u yoqda borishni xohlasak, bu O'zbekistonga. Qarang. Shu uchun 7 yildan oshdi. Mana shu 7 yil davomida yevropalik san'at ixlosmandlarini haligacha tushunmayman o'zbek san'atini sevishlarini. Biz o'sha sozlarimiz, g'ijjak, tambur, sato 2 soat davomida konsert qo'yapmiz. Bitta ovoz eshitilmaydi. Shunaqa tinglovchilar o'sha 2 soatning ichida men o'zim ham boshqa dunyoga tushib qolaman. Konsert tugashi bilan yana o'zim hayotimda davom etaman. Lekin maza o'shunaqa publikani ko'rib, ya'ni o'shunaqa tomoshabinda ijro etish ham maza. Ha, mana hayajon bo'ladi. 3 daqiqada o'sha nimaga tushib qolaman. O'zimni nima deydi, yig'ishtirib, hayajonlar tarqalib. Chunki zavq olishni boshlaysiz. Zavq olishni boshlayman va ularga o'zimizni usullardan boshlayman, shu tanavvorni usulini. Ya'ni help me please deyman. Endi o'zimcha yordamlashing menga desam, tezda mana shunga qo'yishadi. Butun zal sizga buni nima deyiladi? Bu o'zgancha tanavvorni, ya'ni ritm, usuli. Ha, usuli. Shuni boshlab beraman, shuni oxirigacha ularni qo'yil. Usulda shunlaydiz shekilli, faqat tambur bilan, dutor bilan ijro qildik. Shu bilan o'sha konsertni nimasi ko'tariladi. Shu bilan olib ketamiz oxirigacha. Ikki mavrigilarga ulanadi. 2 soat dasturda konsert tugagandan keyin qarsaklar, olqishlar, turib olqishlaydi, ketamiz sahnadan chiqib. Tugamaydi. 5 daqiqa, 10 daqiqa. Yana Yevropada shunaqa qaytib kiramiz. Na biz deyishadi-ku. Shunaqa yig'lab, shunaqa holatlar bo'ladi menda. Konsertdan keyin 1-2 kun hayajon. Uyqum yo'q. Erta tonggacha, 6-7 sahargacha uyqum yo'q. O'sha hayajon bilan yashayman. Ya'ni xursand bo'laman, chunki tilni tushunmasa, qanday maqomlarimizni hattoki o'zbeklar tashrif buyurdi.
endi ular ham tomosha qilib telefonlarga video olsa ularga aytarkan jim telefoningni xalaqit qilyapsan eshitishimga tinglashimga xalaqit qilyapsan ular aytibdiki qanaq qilib biz bilmaymiz Portugaliyada o'zbeklar ko'p ekan Gulzifa shoxidan bo'ladimi bugun deyishyapti kim aytdim yo'q yana o'ynamanglar bu yerda unaqa narsa biz endi bilet oldik o'ynaymiz dedik ani dona dona yak dona yo'q raqs bo'lmaydi shox ashular bo'lmaydi mavrigilar aytganimda qarsakchalinglar lekin chiqib o'ynamanglar deb ogohlantir yo'q qanaqa biz o'ynaymiz sog'inganmiz vatanni konsert tugadi ular menga aytibdi Yulduz opa o'ynashga o'zlari ham jur'at qilmagan. Biz deyapti o'zbek san'atini endi bildik. Shunaqa maqomlarimiz bor ekan. Ular portugallar endi u yerda turistlar ham tashrif edi, yana fransuzlar, angliyaliklar hammasi. Ularni tinglashini eshitib biz hayratda. Hattoki o'yin hammasi esimizdan chiqdi. Bizani shunaqa chiroyli maqomlarimiz asarlarimiz, liboslar, faxrlanib, shunaqa bir soat ular bilan suhbatlashibman konsertdan keyin. Qarang, 8 yildan beri dediz, 7-8 yildan beri shu konsertlar tashkil qilinyapti dediz. Haqiqatda kuzatib borardim. Va o'sha 7 yil oldingi tomoshabinlar bu galam tushganlari bormi? Bor, bor. Chunki konsert dasturidan keyin ular suratga tushishadi, suhbatlashishadi. 3-4 marta ko'rgan insonlarimni uchratdim. Keyin eronliklar ko'p kirgan, ularni ham ko'p marotaba uchratdim. Suhbatlar olishgan jurnalistlar, ular ham tashrif buyurgan, fotograflar har yili kiraman deyapti-da o'zimga endi tushuntirish bo'yicha. Har yil kutamiz. Avvallari keyin Firzipa nimadan xursand bo'ldim? Biz avvallari konsertlarimiz 700 kishilik zallarda bo'lardi. Alhamdulillah hozir 3000 kishilik katta filarmoniyada. O'sha Eron katta maqom ustalari konsert qo'yadigan zallarda bo'lyapti. Bundan sozandalarim ham mana O'ktam aka, Abduvohid, Tambur, O'lmas Rasulov ustoz joylar jannati bo'lsin. Ularning farzandlari juda ham mashhur sozanda Tambur ustasi O'ktam aka bilan gaplashib suhbatlashganda Yulduz qara avvallari kelsak 400 kishilik, 700 kishilik zallarda hozir qara alhamdulillah 3000 kishilik shunaqa xursand bo'laman, ya'ni soni ko'payapti. Niyatimiz ham zallar kengayapti. Geografiya ham kengaysin Yulduz. Ha, ilohim. Bu yil 3 ta Yevropa mamlakati bo'ldi, adashmasam. Ha, Fransiya, endi Portugaliya Yevropaning eng oxirgi nimasi ekan. O'zbeklar aytayaptiki, 22 yil u yerda zavqidan aka degan buxorolik akamiz yashar ekanlar. Qanday keldinglar? Kim bo'lib keldi? Bu yerda hech kim kelmagan deb hayratlanyapti. Bilasizmi, oshlar fatirlar yopib bizni tandirimiz bor yuringlar mehmon qilamiz shunaqa vatanni sog'inchini biz chekka chekkalarda o'tirib yig'laymiz deyaptida ayollar shu bizda o'tib ketdi Yulduzxon kelib turing endi o'sha fransuz ayol ham eronlik o'zi lekin fransiyada tug'ilgan menga aytadiki shumo mashhur shudi ya'ni sen mashhur bo'lding bu yoqda eronchalab aytyaptida keyin aytdim bizni o'zbekistonliklar ko'p ekan agar ruxsat bersang keyingi konsert dasturlarida estrada konsertlar ham qilaylik deb takliflar kiritdik inshaalloh nasib qilsa qani niyatlarimizga yetaylik ilohim o'sha yildan yilga masalan zamonimiz tezlashyapti qo'shiqlarni yo'nalishlari ham tomoshabinlari didi o'zgarmadimi yo'q o'sha yevropada aynan biz musiqaga yo'q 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 qanday bo'lsa man haqiqatdan ham shunaqa hayratlanganim so'z o'sha aytganimdek so'zi tushunmasa nimadan zavqlanadi lekin eshitganman ustozlarimiz Sudoba Munojot Yo'lchiyeva joylari jannatda bo'lsin Turg'un Alimatovlar hozirgacha ham disklari o'sha yerda judayam qimmat narxlarda sotiladi ular o'sha o'zbek san'atini tushunganlar kirishadimi o'sha bizni ritmlar ularni aytishi bo'yicha sozlarimiz yurakka foydali ya'ni sarahborlarimiz buzruk navo maqomlarimiz bumbak usuli ya'ni o'sha yurakni ritmi masalan bir narsa gapirishi mumkin suhbat yo'q hech nima ovoz eshitmaydi mana shu narsa o'sha yevropadagi tomoshabinlarda ayniqsa maqom kechalarida juda ham ko'p kuzatganman Munojot opani konsertlarida ham xuddi shunaqa Munojot opa mashhur Munojot opani hattoki ko'chada ko'rishsa tanib qolishar ekan Munojot deb shunaqa bilmadim Munojot opa 200-300 martalab konsert dasturlari qilgan bo'lsalar kerak Munojot opa aytadilarki shu ko'chadan o'tsam hattoki Munojot deb chaqirishgan
Zor bu? Zor, zor. Qaray qanday yaxshi. Faxrlanasiz. O'zingni yurtingdan tashqari yana qayerdadir seni isming bilan chaqirib turishdi begonalar, boshqa yurtdagilar. Ya'ni demoqchimanki, o'sha munojatpana chet eldagi konsertlarni, ayniqsa Yevropadagi konsertlarni ko'rganimda ham tomoshabinni maqomga hurmati, ijrochiga hurmati o'laroq haligi jimlikni, sukunatni saqlashi, e'tiborni saqlashi. Hattoki bitta joyda aytib beruvdilar, orasida qarsak chalmagan joylari ham bo'ladi. Faqat konsertda oxirida chaladigan joylari ham bo'ladi. Shu qo'shiq tugaydi, qo'shiq tugagandan keyin ozgina stop. Men masalan qo'shiq tugadi, darrov qarsak yo'q, ozgina stop, keyin qarsak. Biz u qarsakni tugalishini kutamiz, keyin ikkinchi asarga o'tamiz. Qarang, bir dunyo zavq bilan kelgan bo'lsangiz, farzandlarimni olib ketgandim, birinchi qatorda o'tirishdi, ikkinchi konsertda. Ularni ko'zidagi nimani ko'rib, ular xursandda endi. Hamma chiqqandan keyin farzandlarimdan qanaqa bo'ldi konsert endi, bulardan so'rayapman. Aya, shunaqa zo'r, ular eshitishni qarsak, ular xursand. Ularga qarab, aytdim, o'zbek san'ati mana shunaqa ularni tinglashini, hattoki Rana opam aktrisamiz Yulduzxon qaniydi shu konsert dasturida bo'lib qolsam, shu tanovvorga shu usulni men ham berib tursam deb Rana opam yozyaptilar. Bunaqa izohlarni juda ham ko'p oldim. Muxlislarimiz qo'llab-quvvatlashdi, duolar qilishdi. Har birlariga e'tibor uchun, kuzatganlar uchun katta rahmat aytaman. O'sha menga ilhom beradi. Kuzatuvchilar orasida men ham bordim. O'sha mana shu usul xayolimda qolib ketdi. O'shaning uchun darrov qo'ng'iroq qildim. Yulduz kelmasangiz bo'lmaydi. Hozir mayli siz uchun deb turing shu usulda. Bo'ldi. Ketdik. Usuldan chiqib ketib qolsam qaraylik. Sizga moslab ijro qilaman. Endi sandek jonon, jonon qayda duryoray, jonon qayda duryoray, ko'rib gul yuzingni bog'da banda tur. Saqlay ishqing tokim jonim tanda duryoray, jonim tanda duryoray, uzun har joydaman ko'nglim sandadur. O'zim har joydaman, ko'nglim sanda durak, ko'nglim sizda dur. Go'zal, chiroyli, rahmat. Bu endi faraz qiling 3000 kishilik bilan bo'lsa, inshaalloh. Albatta, mana shu o'zimizda xalqlar do'stligi saroyida inshaalloh niyatim. Bu savol bordi, shilchok deydi rus tilida, mana shu shaqildog'imiz butun zalda 3000 ta odamni qo'lidan eshitilishini o'zi bitta musiqa hayratingizni oshirmasdan iloji yo'q. Butun Yevropani xudo xolasa, butun Yevropani zabt etayotgan Yulduzxon Xalqlar do'stligi saroyida biror marta ham konsert bermaganlar. Nimaga? Repertuar yetarli, iste'dod yetarli, mablag' yetarli. Ha, yetarli. Yozi bilan sizni Buxoro bilan Samarqandni olib kela olmaymiz. Shu. Menimcha, ozgina toliq qolasiz. Ha, shunday. Endi niyatlarim bor, hattoki tushimga ham kirib chiqadi konsert. Hattoki ko'p narsalar o'ylayman. Qachonki bu o'ylovlardan qutulaman konsert qo'yganimdan keyin. Lekin inshaalloh keyingi yilda albatta. Chunki otam, onam orzulari. Albatta. Ular ham ko'rishlari kerak. Yaqinlarim, muxlislarim, nimaga boshqa joyda konsert, nimaga o'zimizda emas. Endi albatta nasib qilgan kun bo'ladi deyishadi. Lekin niyatim bor. Inshaalloh ijod qilib davom. Shu narsani tezroq amalga oshirish kerak. Iloji bo'lsa bu yil amalga oshirish kerak. Sababi siz yetarlicha yig'dingiz, tajribani ham, repertuarni ham. Endi uni bor-boricha chiroyli ko'rsatib, o'zingizni ham yetarlicha tanitdingiz xalqqa. Har tomonlama tanitib oldingiz. Endi o'shani albatta taqdim etish kerak menimcha. Xudo xohlasa, inshaalloh niyatim bor. Albatta yangi asarlar ustida ish olib boryapmiz. Ona men keldim degan
shu asarimizdan keyin yana bir salobatli Munavvara Usmonova shoiramiz xalqimizni ajoyib ijodkori, sevimli shoirasi Munavvara Usmonova, keyin Muhabbat opa, Muhabbat Hamrayeva. Albatta sizdan ham shu o'qigan o'zingizni juda ham go'zal she'rlardan bir ikkita qo'shiqlar ham yaralgan. Inshaalloh niyatlarim bor. Niyatlarim bor. Haqiqatda yaxshi repertuar yig'ilgan, lekin balki ko'pchilik bilmas buni. Chunki hamma ham to'yda ko'rurmaydi, hamma ham to'yda eshitmaydi yoki ijtimoiy tarmoqda hamma ham kuzatmaydi. Albatta bu qo'shiqlar ham o'z egalarini tinglovchisini topish kerak deb o'ylayman. Xolosa. Sizga san'atkor ayol sifatida maza jihatlari bor. Maza jihatlari bu turmush o'rtog'ingiz bilan bitta jamoadasiz. Turmush o'rtog'ingiz yoningizda suyanchiq, sizga har qalay madad. Albatta. Boshqalarga qaraganda sizga yengilroq. Og'irlik tomonlari ham bor. Uni o'zingiz yaxshi bilasiz. Ya'ni bor. Qarashlar bor, boshqa ana shu narsada ba'zi birinchi o'rinda turmush o'rtog'ingizni nafsoniyati turadi-da. Lekin masalani boshqa tomoni bor. Aynan uzr, agar oldindan uzr so'rab qo'yayapman. Turmush o'rtog'i administrator, prodyuser bo'lsa, ayoli xonanda bo'lsa, ko'pincha hamma gap turmush o'rtog'iga yetib keladi. O'sha xonanda ayoldan oldin ayoli yaxshi pul topadi, ayoli topadi-da, bular o'sha pulni sanashadi degan gaplar bor. Ulug'bek qanaqa munosabat bildiradi shunaqa gaplarga? Men Ulug'bek haqida ko'p gapiraman. Suhbatlarda ham ko'p bo'ladi, lekin aynan bu savol hech qachon bo'lmagan. Albatta bunday gap so'zlar endi san'atkor ayolni turmush o'rtog'iga ko'p bo'ladi, o'zimga ham. Hattoki shu narsani o'ylab olishlarigacha o'shangacha olib bormayman Ulug'bekni. Chunki har shu gap tarqalgan payti yoki qanaqadir kimdir aytgan payti kayfiyatsiz holda bo'lganlarda Ulug'bek, biz siz bilan birgalikda ijod qilamiz. Siz doim yonimdasiz. Hattoki sahnada ham o'sha doira, dovul chalganlarda, ham yo'lda, ham boshqasida qarasam uxlab qolib, qiyinchiliklar bo'ldi. Ulug'bek, siz mayli chalmang. Qancha shogirdlar bor, shular chalsin, siz mana oldimda turing. Sizni ko'rib tursam bo'ldi. Pul masalasiga keladigan bo'lsak, endi kimdir o'ylashi mumkin, turmush o'rtog'ini maqtayapti yoki unday qilyapti. Hattoki bilasizmi, mana shu bitta misol aytaman. Shu Yevropa safarda bo'lganimizda men juda ham shopping. Olib-borib kelaman. Ha, juda ham. Hattoki o'sha do'konlarga kirdik, juda ham qimmatbaho. Endi bilasiz, Fransiyada Fransiyaga borgandan keyin do'konlarga kirmasligi iloji yo'q. Juda ham qimmatbaho oyoq kiyimlar yo boshqa narsalar sotib olyapmiz. O'g'illarim endi ada hammamiz yaxshi Ulug'bek, shu sizga shuni. Yo'q. Ulug'bek bu yo'q. Adasi men bu. Ada men buni olaylik yo'q. Kim aytdim, siz nimaga buni qilyapsiz? Noqulay bo'lyaptimi sizga? Endi baribir odam har xil xayolga boradi-da, ya'ni bu pulni topgan, bu o'zi olsin. Shunaqa xayol bo'ldimi yoki? Yo'q, nega unaqa deysan? Men o'sha pulni boshqalarga yordam beraman yoki yaqinlarimga yordam beraman, deyaptilar-da. Shunaqa. Men savolim agar sizga og'ir kelgan bo'lsa, uzr so'rayman, lekin bu juda ko'pincha aynan mana shu birga ishlaydiganlarning orasida chiqadigan savolda. O'sha savolga ham aniqlik kiritish uchun qaysidir ma'noda. Shu yerda masalan qancha topamiz? Shu yerda tursa Ulug'bek shunaqa desam, yo'q. Lekin har kuni yordam so'rab qo'ng'iroq qilishadi. Birorta odamga yo'q demaydilar. Imkon qadarda, endi imkon qadar o'zimizikilarga yordam agar albatta ortib qolsa, Ulug'bekka qo'ng'iroq qilsa, hech qachon Yulduz, mana shu odam qiynalib qopti, yordam beraylik. Juda ham ko'ngillari ochiq. Men sizni bu savolim bilan yig'lataman deb o'ylamagan edim, Yulduz. Agar bilganimda bermas edim bu savolni.
Bu yaş görmen deyim de olabilir. Yaş görmezliğin ilacı var. Açıkçası bu zaman siz eğer nasaniyatizge tek işini bilgenimde vermeyeyim onlarla yıldız. Çünkü birinci oranda insanın kongulu. Siz hazır Ulubek'in kongulunu avayla geliniz için kuzizge yaş geldi aslında. Ha, şimdi, şimdi. Şimdi barbar halkımız kim bulsayım sen atkör ayolunun turmuş ortağı gibi bunday geplerde uylaşını hiç kaçan haklamayayım bulardım. Yaşı fikirleşlerine, doğru manada kararışlarına ve biz turmuş ortağımız biz kendi mihnat kısak o ham bizden ortak mihnat kıladı ki avaylaydı, asıraydı. Bu kançalı kıyın, siz kançalı energiya. Sizden aldım borup, siz üçün şarait kıladı. Albatta. Tuyuk tügegenden kiyin biz kanaka halatı bulamız. 4 saat sahneden kiyin, tüşkemden kiyin. Yani fakat Ulug'bek ko'taradilar, mandaki injiqliklar, mandaki holat, uyarım og'ridi. Ulug'bek buni yeyman, Ulug'bek bu adasi bu. Yo'q, biron marta bo'ldi deganlarini eshitmadim. Qanday qilib bu biz turmush o'rtog'imiz bu narsadan foydalanishi yoki bu narsani o'zimiz har kunlik ko'rib turganimiz uchun haykal qo'yish kerak-da, tilladan haykal qo'yish kerak. Har tomonlama. Nimaga har tomonlama deyishimiz sababi sizga keladigan hamma gap so'zga ham, sizga keladigan har qanday ranchlikka ham yoki ish yuzasidan bo'lsa ham, mana bu narsa bo'lmadi desa, mana shunday qalqon bo'lib turadigan oldingizda, mana shu turmush o'rtog'ingiz, akalarim bir jamoada bo'lganingiz uchun. Albatta. Akalaringiz ham siz bilan bir jamoada. Akalarim, prodyuserimiz endi Shahob akam, Shavkat akam, ular ham oldimdalar. Men ko'nglim to'q. Shuning uchun siz juda ham erkak ijodkorsiz o'zi. Keyin o'sha sahnada ham boya aytganingizdek, rash qilishgacha hech qachon akalarimni ham turmush o'rtog'imni ham baribir sahnada inson kiyadigan o'sha kiyimi, gap-so'zi, boshqasi hammasi o'ziga bog'liq. Siz ortiqcha harakat qildingiz, sizga ham ortiqcha harakat bo'ladi. Buni yillar davomida hech qachon, hattoki shunaqa sahnada bir holat bo'lgan, doim ko'ylak kiyganimda ustimda kostyum bo'ladi. Bir inson kelib, "Yech" deyapti-da. Issiq bo'ladimi, sovuq bo'ladimi ustimda doim. Chunki orqada sozandalarim, aka-ukalarim, endi noqulayliklar bo'lgani uchun o'zimga qulay deb ustiga kiyaman. Endi vecherni ko'ylagan bor ustimdan issiq farasqin kostyum. Bir inson kelibdi, "Isib ketmadingmi? Yechib ayt" deyapti. Endi uni xayoli qanaqa bilmayman. Shunaqa mikrofonda. Shunaqa urushib, gapirib to'yda egasiga aytib, o'sha inson ketadi, kim men qo'shiq aytaman. Vobshe men nafsoniyatimga tegdi. Nima ishi bor kiyimim bilan deb. Shunaqa holatlar bo'lganda akam yoki hoja kelmanglar. Men o'zim hal qilaman. Men shunaqa orqada akam oldinga chiq. Men o'zim bilaman. Shuning uchun yillar davomida inson o'sha muxlislarni ham o'tirgan har bir insonni bilib oladi. Bugungi davrada qanaqa insonlar bor? O'shanga qarab o'sha davrani aurasini his qiladi. Endi bu narsani o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Ko'p siz bilan ham tushganda hamma kelib Ferzaxon, unga navbat bering. Bunga ko'p marotaba ko'rdim. Bunga sabr qilishlik qiyin. Hammani ko'nglida ko'tarish, keyin mana bu tabassum bor-ku, o'sha tabassum. Tabassumni gapirmang. Bu hammasi tabassumdan bizniki. Tabassumni 4 soat davomida ushlab turish va sizga qanday gap aytishidan qat'iy nazar o'sha holatda qolishi uchun yaxshigina jasorat kerak. Men Ulug'bekka yana qaytmoqchi edim. Ulug'bek bilan aslida birga o'qigansizlar, a? Ha, birga o'qiganmiz. Va bu muhabbat tarixi o'sha talabalik davrlaridan boshlangan, adashmasam. Albatta, biz Buxoro san'at bilim yurtida 4 yil tahsil olganmiz, keyin O'zbekiston davlat konservatoriyasida tahsil olganmiz. Shu Buxorodan boshlangan ustozim ham qaynatam. Doira sozida ham xonanda, maqom ijrochisi, buyuk hofiz Tolib Temirov ham qaynatam bo'ladilar. Ham ustoz. Ham ustoz. Ulug'bek bilan do'st bo'lganmiz. Keyin do'stlik sevgi muhabbatga aylandi. O'sha aytganimdek juda ham mehribon. Konservatoriyada kelganimizda hech kim yo'q. Men bilan o'sha biz kursdoshlar juda ham ko'p edik. Bir menga emas, qolgan qizlarga ham juda ham Ulug'bek yordam berardilar. O'sha kechki payt bozorliklar bo'ladimi, bitta non bo'ladimi, Ulug'bek olib kel, hech qachon yo'q demaganlar. Ham do'st, ham yaxshi turmush o'rtoq Ulug'bek. O'sha sevgimiz ham hammadan qizg'anib do'st edik-ku, nimaga bunaqa qilyapsiz deganmanda, shunaqa holatlarga hech kim o'tirmasin,
o'g'il bolalar, kursdoshlarim o'tirsa, nima bo'lyapti? Senga derdim, sansirab. Nega bunday qilyapsan? Gapirmasdi. Aha. Keyin sezon boshlandi, Ulug'bek Buxoroga ketib qoldilar. Biz endi Toshkentdamiz. Birinchi kurs. Nimadir yo'qotgandayman, nimadir izlayapman? Yo'q, endi bu paytda telefonlar yo'q. Yotoqxonada bitta telefon bo'lardi, minut olib gaplashardik. Aha. Keyin Ulug'bekda ham telefon yo'q. Uylariga telefon qilardim. Alyo desam, ustoz asala qo'yib qo'yardim. Shunaqa holat Ulug'bek o'g'il. Anaqa, ha, yulduzman. Nima gap? Tinchlik. Qachon tugaydi sezon? Shunaqa la bugun. Aha, chiroyli, chiroyli sevgi tarixi. 4-chi kursda turmush qurganmiz. U paytda o'sha GOS ekzamen topshirishda maqom Navo maqomini ijro qilishim kerak bo'lgan juda ham mehroj o'g'lim qornimda bo'lgan 7 oylik. Aha. İcra qiyin bo'lmaganmi? Bo'lgan, bo'lgan. Ustozlar hattoki o'sha taronalarni ijro qilish paytimda to'xtatishgan. Bo'ldi Yulduz qizim, bo'ldi, bo'ldi. Oo! Xursand bo'lganman. Mehroj yordam bo'lgan ekan-da. Mehroj yordam bo'lgan. O'sha 4-kursda Mehroj dunyoga kelgan. Oxirgi o'sha bosqich tugatganimizda ham farzandli bo'lganmiz, ham o'qish tugatgansizlar birga-birga. Juda ham yaxshi. Shunaqa paytlar bo'ladiki, shunaqa so'zlarimizni yaqinlarimizga ko'p ayta olmaydigan so'zlarimiz bo'ladi. Ishonchim komil, siz hurmatingizni, muhabbatingizni Ulug'bekka har doim aytib turasiz. Balki aytmaysiz, aytmaysizmi? Aytaman. Nima deb aytasiz? U yarama, hamma sirimni ham ochmay. Yashira olmayman. Anaqa o'zimdagi o'sha tuyg'ularimni endi Ulug'bek emas, endi otam, onam avvallari uyalardim, hozir hech qachon yashirmayman. Darrov borib aytaman. Bu hozir uyalmay qo'yganingiz, hozir ko'proq aytishingiz nimadan? Ularni qadriga ko'proq yetayotganingizdanmi yo ulg'ayganingizdanmi? Ulg'ayganimdandir balkim. Aha. Masalan, avvallari tortinib, anaqa uylab, shu necha oyla, hozir uylov yo'q. Darrov nimadir paydo bo'lsa, shuni ulgurish kerak. Ha, ulgurish kerak, aytishim kerak, qadriga yetishim kerak. Chunki bitta ota-onamni oladigan bo'lsam, avvallari 3-4 yil avval o'sha qishloqqa bormas edim. Samarqanddan 4 sahar kelsam ham yotoqxonaga, mehmonxonaga kirib dam olib, keyin abeddan keyin 2 yilda borardim. Hozir 4 bo'ladimi, 5 bo'ladimi, yaqinlarim borib, ko'rib, ko'nglim tinchib, keyin uyqu keladi. Bo'lmasa yo'q. Bu menimcha o'zingiz yana ham onalikni balki his qilganingizdandir. Shunday, shunday. Chunki farzandlarimga vaqtida yoshligida mehr bera olmadim. Masalan, bolalarimni yurganlarini ko'ra olmaganman. Birinchi chiqarganini ko'rmaganman. Opamni turmush o'rtoqlari shu aytay shuni jur'at pochcham. Sizga katta rahmat. Ularnikida ko'proq bo'lishganmi farzandlar? Ular katta qilganlar. Ha, siz qayerda bo'lgansiz? Ulug'bek bilan. A, to'yda dey. To'y emas, safarlarda. To'y. Gastrol. Gastrol juda ham endi davlat qo'shiq yozish, ijod. Ha, davlat tadbirlari juda ham ko'p. Masalan, qo'ng'iroq bo'lardi. Bugun Turkmanistonga ketishing kerak. Bugun bu Amerika, bugun shunaqa tadbirlarda bo'lganimizda bolalar. Jurat pochangizga gapirayotgandingiz. Jurat pocham. Sizga katta rahmat. Opamni, turmush o'rtoqlari doim aytadilar. Bolani kim katta qilgani, kimni gapiradi? Dedilar, albatta shunaqa yaxshi tarbiya berganingiz uchun Sirojni katta qilganlar. Bilasizmi, hattoki devorlarda Sirojni hamma rasmlari hozirgacha. Siroj kanikul bo'ldi, qishloqqa ketadi. Ularni otam, onam deydi. Otam, onam deydi, bizni ham otam, onam deydi. 5 yoshidan keyin meni his qila boshlagan Siroj. 5 yoshdan keyin shu men onasiman. Men doim bolalarimga nimadir berib ko'nglini sotib olishga harakat. Shunaqa. Shu sotib oldim deb 5 yoshdan keyin his qila boshladi. Mehrojni joylar jannat bo'lsin, oyjonim. Katta qilganlar qaynatam, qaynopam, ular katta qilganlar. Qarang. Shuning uchun Sirojni ko'proq qishloqqa tortsa kerak. Ha. O'sha nima deydi, u katta bo'lgan joy, chunki xotirasida qolib ketar ekanda, ayniqsa 5 yoshgacha. O'sha yerda nimadir olsa o'rtog'imga ham olaman. O'sha qishloqda o'rtog'i bor. Muhammadshoh o'rtog'i bor o'sha qishloq. Masalan, bu yerda maktabda o'qiydi, do'stlari ko'p, lekin aynan shunga nimadir olsa, bitta ruchka unga ham ilinadi. Qo'shib oladi. Barakalla, qoyil. Qishloqda katta bo'lgan shu do'stlari bilan
Demek şu hayatı başkaca. Bizim skete bugün. Şimdi katta oğlum az gine. Şehirde katta kopra. Şulak varsak yer çöp yok ki uttaramız desem. Dedi de. Bu kete var adam şimdi. Hazır ettiz. Uşa koy vargen yani koldan boy bergen az gine vaktiz hakkıda. Uşa bolalar bilen birge bolama geniz yaşlıgizde. Şunu öyle geniz dedin ama keçede koğulizden Yıldız. Yine kız yaşlarım. Könglümden bana hazır her bir dakikamda dostlarım köp hafa buladı. Ahir ki 5 yıl içinde ma hiç kim bilen hatta ki sohbetteyem bulmayman dostlarım bilen oturup duruşlar, gepler, umuman hamısı farzantlarım için. Vaktim buldu degunca icat ham kılmayman kelim. Toshkentda bana Toshkentga nimaga kelaman? Nimadir klip olishim kerak, fotosessiya qilishim kerak, studiya. Hammasi esimdan chiqadi. Kevoldim bo'ldi. Mehroj Siroj, Mehroj Siroj. Shunaqa. Bu nimadan kelgan? Shunaqa bo'ldi. Bu o'sha aytganimdek, o'sha 5 yoshgacha, 4 yoshgacha bolalarimga mehr bermaganman yoki nimadir ovqat qilib bermaganman, nimadir pishirib ber desa, bu hamma san'atkorda bo'ladigan narsa. Lekin siz o'zingizga ko'proq olar ekansiz shakliga shu holat. Hamma narsani bitta farzandlarimga emas. Aytibman, shu ota-onam Ulug'bekkayam nimadir o'sha qilib bermaganlarimni endi mana o'ylab shu yetmay shu xato qilib qo'ygan insonga o'xshaymanda qanaqadir gunohkor insonga o'xshab o'zimni aybdor his qilaverib bu narsadan hech qachon psixologga borsammikan nimadir kasal bo'lib qoldimmi deyman shunaqa holatlar bo'ladida ko'p o'ylasam balkim zarar qilar sog'ligimga deyman yo'q keyin ular bilan chiqib o'tirib bir oilaviy davra qilib yo nimadir pishirib bersam, rohatlanishim juda ham maza qilaman. Qarang, hozir sizga bitta imkoniyat beramiz. Bilaman, farzandlaringizga ham, turmush o'rtog'ingizga ham, ota-onangizga ham ko'p aytasiz, yaxshi ko'rishingiz, mehr muhabbatingiz, lekin har kuni aytganingiz boshqacha. Mana bunaqa ko'ngildan gaplashib o'tirilib aytilgani boshqachada. Hozir aytgan o'sha vaqt bera olmadim, e'tibor bera olmadim degan holatlardan kelib chiqib. Ulug'bekka bugun nima degan bo'lardingiz? Voy, yana yig'latsiz. Yo'q, yig'lamayman. Shunaqa yaxshi ko'rar ekansiz Ulug'bekni. Ko'z tegmasin. Har bir oila tinchligi, ya'ni o'sha faqat ayolga emas, erkak ayol ikkalasiga bog'liq, lekin ayolga ko'proq bog'liqligini shu oxirgi marta shu tushunib yetyapman. Avvallari masalan nimadir desalar gap qaytarishlar bo'lgan, har birimizda bo'ladi. Lekin bir-ikki suhbatlarda eshitdim, psixologlarning darslarida, ya'ni erkakka keladigan har bir yomonlik ayolni gap so'zidan. O'sha qanaqadir tortishib qolganingizda ham ayol ichida har xil gap so'zlar o'tkazadi, shunda ehtiyot bo'lishlik kerak ekan. Har bitta gap tez o'sha yetib borishligi, bu hayot davomida boshqalarda ko'rdim, o'sha oilasi bilan kimdir ajrashmoqchi bo'lsa yoki oilasi parokandalikka uchragan bo'lsa, darrov aytaman, iltimos shunaqa qilmagin, pushaymon yeysan. Darrov mana shu yaqinlarim, san'atkorlarni ichida ham nimadir bo'lsa, darrov aytaman, ajrashmagin, iltimos, bolalaring uchun naqa qilmang. Shoshmay tur, qaror qabul qilishga. Masalan, hozir otam, onamni ko'raman, 70 yoshdalar. Shunaqa bir-birlariga mehribon. Otam onamsiz yasha olmaydilar, onam otamsiz. Faraz qiling, erkak kishi bo'lmadi. Bu juda ham qiyin. Ajrashdi ketdi, ayol kishiga juda ham qiyin. U erkak uylanib ketaveradi. Lekin ayol yolg'iz qoladi. Farzandlarim o'z yo'li bilan ketadi. Yolg'iz qolgan ayollarning suhbatini eshitdim, Yulduzxon. Yaxshi inson yo'qmi? Turmushga chiqardi. Bunaqalar juda ham ko'p. Shu uchun bir yaqin do'stimiz shunaqa ajrash nimasiga kelib qoldi. Yulduz dedi, agar nimaga borsam, sud ochrat bilan kiryapmiz. Shunaqa darajada ko'payib ketgan. Iltimos, yoshlar ajrashmanglar. Erkak kishini chiroyli hayot qurish bu albatta bizga bog'liq. Yillar davomida buni tushunib yetdim. Faqat xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi desa juda ham chiroyli bo'ladi. Chiroyli baxtga erishar ekan inson. Ulug'bek ham jahllari juda yomon, juda yomon.
Bu derecege yetişlik üçün neçə yıllar? Haliyam davam etyapman. Yani o'rganishda, nima qilsam, qanaq juda ham xatoliklarim ko'p. Vaqtida issiq ovqat qilib bera olmayman, vaqtida kiyimlarni o'tuklab bera olmayman. Ko'p, juda ham ko'p sanasam. Hattoki ikkinchi ayolga anaqa bo'lasizmi, Ulug'bek? Degan joylarim ham bo'lgan. Nima deb javob bergansiz? Siz qanaqa yuragi katta ayolsizki? Endi ba'zan yo'q deydilar-da, ba'zan. Gapirasan, gapirasan, amalda yo'q. Shaqala bo'lganda, keyin sunnat ekan, deb hatto shunaqa shu xatoliklar, anaqalar vaqtida issiq ovqat qilib bera olmadim, uni qilib bera olmadim. Hech bo'lmasa shu gunohlarim yuvilib ketar, ikkinchi ayol olganingizda deb shunaqa gapiraman, bilasizmi? Lekin o'ylaganimda qo'rquv. Qo'rqmas ayol ekan. O'zimdan o'zim shuni o'ylab, ikkinchi ayol xuddi bo'lganda ko'zimda yosh. Sen o'zingga o'zing savol berib, o'zing javob berib, o'zingni o'zing yig'latdi. Shuning uchun hech qachon oilangizni asrab qolsin, yoshlar. Parokandalikka uchragan bo'lsa, hech qachon o'sha har erta tong shukronalik aytib, alhamdulillah shunaqa turmush o'rtoq bilan Alloh menga nasib qilgani uchun farzandlarimni o'zlarini jigarlarini hamma yaqinlarini baxtiga sog'-salomat bo'lsinlar. Men doim aytaman, biz qarib qolganimizda ham shunaqa muhabbat to'la bo'lsin qalbimizda. Yaxshi hayot kechiraylik niyat qildik Yevropada yurganimizda, mana shuni oilaviy bolalarimga ko'rdim, biz sizlarni olib keldik. Sizlar ham inshaalloh bizani olib kelasizlar deb ularga aytamanda. Ha, yana faqat xotiningni olib kelib bizani shunaqa bo'ladi-ku endi. Yana astag'firlo, nima deb qo'ydim, deb bolalarimga. Yaxshi niyatlarim bor, inshaalloh qarib shu ota-onamdek ulug' yoshlarga hammaga nasib qilsin, bizga ham nasib qilsin. Nevarali, chevarali bo'laylik ilohim. Niyatlaringizga yeting, chiroyli niyatlar aytdingiz. Ota-onangiz ham hozir oxirgi paytda ko'proq eslaydigan, o'zingiz aytganingizdek ko'proq yo'qlaydigan bo'lib qoldim dedingiz. O'sha yoshligingizni eslaganingizda birinchi bo'lib ko'zingiz oldiga keladigani nima, Yulduz? Juda ham yoshligim, men eng kichik farzand bo'lganim uchun otam onamni juda ham qiynaganman. Otam. Bu meni turmush o'rtog'im. Men ham birga shu yerda o'tirsam bo'ladimi? Onang qizg'anchiqman, juda ham qizg'anchiq bo'lgan ekanim. Shu o'rta meni joyim edi-da, otam onam o'rtada. Qo'rqoq bo'lganman yoshligimda, juda ham qo'rqoq farzand edim. Qishloqda tug'ilgan bo'lsam, hayvonlardan, tepalikka chiqish, norvon, daraxtga chiqish haligacha ham qo'rqaman. Agar oldimdan bir sigir, it, mushuk chiqib qolsa, qaytib uyga keladigan shu hali ham shu holatdaman. Qoyil qishloqda tug'ilib. Ha, shu nimaga qo'rqoq ekanim deyman-da, haligacha ham. Balki akalaringiz, opalaringiz sizdan oldin akalar, opalar bo'lgancha ular ko'proq sizni himoya qilganlar. Ha, shunday balkim. Qarang, taqdir bir deyishadi, bitta bo'ladi deyishadi. Balki shuning uchundir bugungacha ham akalaringiz, turmush o'rtog'ingiz ham oldingizdan, ham ortingizdan sizga himoyada, hattoki opalaringiz, farzandlaringizga ham yordam berishdi. Hammalari yonimda. Umrlari uzoq bo'lsin. Yoshligim bilan bog'liq juda ham ko'p tandirdan non yopilsa, bir tandir somsa yopilsa, hammasini olib maktabga tarqatardim. Bir do'kon ochganda kichkinagina maktabda oldida sneakers o'sha paytda 2 kunda hech narsa qolmas edi. Savdoni hisoblaydilar onam. Nimaga savdo to'g'ri kelmayapti? Ko'zlari ketdi deguncha hammasini etagimga olib, "Ma, senga, ma senga, ma", mana shunaqa edi. O, meni yoshligim. Men erkatoy bo'lganman, lekin albatta aytganlariga quloq solib, qo'limdan onam 15 yoshgacha qanaqa davlat tadbirlari bo'ladi, nima bo'lishdan qat'iy nazar Buxoroda hammasiga onam olib borardilar. Qo'llab-quvvatlaganlar. Masalan, san'atkor yo'q bizni oilamizda, hech kim yo'q. Boshqa soha vakillari. Lekin qo'llab-quvvatlab tushunganlari uchun katta rahmat. Haligacha ham har kuni televizorda chiqsam, ko'zda yosh bilan kutib oladilar. Telefon qiladilar. Yulduz, mana shu joyda mana shu Navo kanalini qo'y, yoki bu kanalni qo'y. Xo'p. Shunaqa faxrlanib ota-ona. Hozir masalan, bolam nimadir faxriy yorliq olib kelsa, endi ularni tushunyapman-da. Shuning uchun ham balki ko'proq intilayotgandirsiz hozir bu yoqqa.
Aytilmagan so'z qolmasligi kerak deyshada insonning ichida. Hamma narsa gapirdim. Aytilmagan so'z qoldi. Bugun bilaman, siz o'zingiz bu ko'rsatuvni balki vaqt yuzasidan ko'rarsiz, ko'ra olmaysiz, lekin ota-onangiz albatta ko'radi. Albatta ko'radilar. Ular kutishadi, ko'rishadi. Ularga aytdim, Firuza, ha, daro. O, mana kecha Dilnoz chiqdi. Shunaqa bitta qoldi. Onam juda ham ko'p. Bitta ko'rsatuvni qoldirmaydi. Men faqat men emas, boshqalarni ham. Aha. Uxlamaysizmi dasturini? Har kuni 12 ona uxlay. Ota-onangizga mana shu kameraga qarab turib erta tongdan aytadigan gapingizni aytishingiz mumkin. Ko'rsatuvimiz ertalab efirga chiqadi. Otam onam hozir Toshkentdalar. Shunaqa ota-onam shunaqa ota-onani farzand bo'lganimdan juda ham man xursandman. Mana shu safarda 20 kun bo'ldik. Borishim bilan shu kuni onajon yetib boraman desam, o'zlari keptilar, qarang. O'zlari kelib kutib olyaptilar aeroportda. Aytdim, nimaga keldingiz ovora bo'lib desam, sabr qila olmadim, sog'inib ketdik deyaptilar. Har kuni o'sha kuni kelishim bilan 2 kun oldilarda yotdim. Endi ba'zan Yulduz naqa qilib yotaver joyinga desalar ham, yo'q, ona oyog'ingizni olib qolib qo'yay, charchab kelgansan, yot, unaqa qilma deydilar. To'r ertalab o'sha borishimda ham 2 xil ovqat bilan kutib oladilar. Ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'p qo'yaman. Muxlislarimiz o'sha safarda bo'lganda ham yevropaliklar aytayaptiki, Yulduzxon, shu ota-onangizni ko'proq qo'ying, ularni bog'larini qo'ying, mevalarini qo'ying. Shu bitta dona nok qolsa ham, nok mevasi shuni olib qo'yadilar asrab. Yulduzga. Ha. Keyin opamlar, ha, endi Yulduz boshqachada deb qo'yishadi. Keyin yo'q, naqa demanglar. Hammalaringiz bir ko'zda ko'raman. Endi bu ko'proq, ya'ni sizlar har kun yonimda, buni kam ko'rganim uchun. Shu Samarqand, Buxoro bilasiz, juda ham yaqin, lekin shu bir oyda ham yetib boramaymiz-da ba'zan. Keyin qo'ng'iroq qilsalar, kelmaysanmi, ona, siz o'zingiz meni yo'lchi boy. Qo'y, qaysiz, men xalqniki, mendan xafa bo'lmang, deb shunaqa kelib kutib olibdilar. Ota-onalarim, umrlar uzoq bo'lsin. Juda ham sizlarni yaxshi ko'raman. Sizlar sog' salomat, men xudo xohlasa mana shunday sog'lom bo'lib xalqimizga xizmat qilishda davom etaman. Ularning kayfiyati yaxshi, men kayfiyatim yaxshi. Har erta tongda qo'ng'iroq qiladilar va kechqurun. Yulduz, yaxshimisan qizim? Hammasi yaxshimi? Sog'ligimni bilib keyin bitta qo'ng'iroq qilmagan kunlari menda nima bo'ldi ekan, qo'shnilarga qilib chiqaman hammaga. Endi yoshlari katta, har xil xayol bo'ladi insonda. Shu uchun sog' salomat bo'lsinlar, umrlar uzoq bo'lsin. Inshaalloh otam, onam niyatlari, mana shu o'zimizda ham katta konsert dasturlar, shu birinchi qatorda o'tiraylik deb niyat qilganlar, inshaalloh bu niyatlarga inshaalloh ota-onam yetkazaman. Niyatlarim ko'p, otam, onam uchun hali qilmagan ishlarim ko'p. Uzoq umr bergan bo'lsa Alloh, umrimni oxirigacha ular uchun xizmatdamiz. Bugun ko'rsatuv motivatsion ko'rsatuv bo'ldi, Yulduz. Yevropadan boshladik, Buxoroda tugatdik. Gapirmang. Manfaatli bo'ldi deb o'ylayman. Men ham hozir ota-onangizga aytgan gaplaringiz, tilaklaringizni eshitib turib, siz ota-onangiz uchun men ham tilak bildirgim keldi, ilohim. Yaratgan umrlaringizga barokalar bersin. Yulduzxon, Xalqlar do'stligi san'at saroyida bir emas 10 marotaba bo'lib konsert qo'yganlarida yonlarida turib, ularni duo bo'ylari bo'lishlik sizlarga ham nasib etsin. Va eng asosiysi, Yulduz bilan qancha faxrlansangiz, shuncha kam. Yulduz, tashrif uchun rahmat. Chiroyli, mazmunli. Bu odatda hali gap uchun aytiladi, aytilishi kerak bo'lgan uchun, lekin bugun haqiqatan mazmunli suhbat bo'ldi. Juda ham ochildim. Endi sizni yaxshi ko'rgandim, baribir. Biz ham sizni ta'sir qildik. Xuddi shunaqa yaxshi. Hamma bilan bunaqa suhbat bo'lmaydi. Bor ichimdagi gaplar, ya'ni ko'pchilik ustozlarimiz hamma gapni ham etavermaslik kerak deydi. Menda unaqa narsa yo'q. Borim. Shuning uchun sizni boshqacha yaxshi ko'ramiz, muxlislaringiz ham, biz ham. Shuning uchun boshqacha sizga o'zim odamimdek, o'zimni sinimdek bemalol murojaat qila olaman hamisha. To'yda ko'chirib ko'rishamizmi, konsertda yo'q uchrashuvda.
özümüz ikisiz. Şun üçün korsatuam özümüzü gəp yıldız. Özümüzü gəp. Özümüzü gəp. Davam edəsin ilahım. İlahım aytganingiz kelsin. Bu özümüzün gəp loyihəsi idi. Loyihamızın bugünkü mehmanı O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, Baynalxalq xalqaro festivali, Mug'om festivali, Gran-Pri sohibasi, xushovoz xonanda, haqiqatda xush nafas xonanda Yulduzxon Turdiyeva. Yulduzjon deyishadi bu xonada. Yulduzjon, tashrif uchun rahmat. Katta rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'linglar, rahmat sizlarga ham. Omon bo'ling. Rahmat.